2024-yil 6-may Surxondaryo viloyatidan tashrif buyurgan bemorimiz. Assalomu alaykum aka, xush kelibsizlar. Aka, dastlab klinikamizga qachon tashrif buyurgansizlar va qanday shikoyatlar bilan kelgansizlar? Shular haqida batafsil aytib bersangiz. 4 yil oldin kelganmiz. 2020-yil. 2020-yil kelganmiz. Sudirga berardik ham. Bu ukangiz bo'ladi? Ukam bo'ladi. Rodnoy ukam bo'ladi. Yiqilib shu sudirga berayotgan bo'ldi. Shu oyoq qo'li qo'yishdi, tizim ishlamaydi. Operatsiyada shunday bo'lgan. Sudirga siyosiy. Qanaqa operatsiya bo'lgan? Bu Rossiya Toshkentda yiqilib chanoq ochilgan. Buni mana titan material qo'ydirganmiz operatsiyada. Ha, suyak o'rnini. Ha, shu bir kunda ikki marta operatsiya bo'lganda, buni operatsiya qilib tikkandan keyin regin qilsa qon qotib qolgan. Yanagi ochib, qonni tozalagan. Shundan keyin gapirolmasa, ancha yaxshi xudoga shukr gapiryapti. Ha, shundan keyin gapirolmay qolgan. Ha, ya bitta yo'q degan so'z bor. Boshqa hech narsa yo'q deb operatsiya. U necha yoshida bo'lgan u operatsiya? 2016. Kim o'ldimi? Hozir ancha yaxshi gapiryapti akamiz. Hozir yaxshi gapiryapti. Endi shu sudirga oyoq qo'l sal olishcha og'irroqda. Sudirga qachon boshlangan o'zi? Qachondan beri bo'lar edi? Shundan beri shu operatsiyadan beri. Qachondan? Shu operatsiyadan keyin. Operatsiyadan, ha, operatsiya yiqilib tushgandan keyin bo'lgan. Tushunarli. Sudirgisi qanchada takrorlanar edi? Kun davomidami yoki haftada, oyda bir bo'larmidi? Bir ayda 3 marta. Bir ayda 3 marta bo'lardi. Shu orada ustaba bo'lsa, ot yoribdan Hasani cho'p parvondan so'rman shunda qushoq oldi. O'zim jig'inamanda, mana tosh bor. Ha. Demak, sudurga bo'lishdan oldin siz o'zingiz sekin bilinadi. Ot yoribdan Hasani zig'ini borib, mahkam mushuman. Stalbani yoki bir o'rta daraxt. Endi har doimin bora kular miya nimaga endi o'tiraman keyin o'tib ketadi suv ber deyman yaxshi suv ichaman qo'yib yuboraman keyin hoi bunday marinin bor edi uyda yaxshi suv ichaman qo'yib yuboraman Hozir hassasiz yuribdi. Shok kelganda bir hassani tashladi. Mana sudirga ketdi. Bu yerga kelishdan oldin ham boshqa joylarda davolatib ko'rganmisiz? Ha. Qanaqa natijalar bergan? Qayerlarga borgansiz? Bunodi. Shunday edi. Boshqa yerga kelib qo'l joyildi. Anoda Toshkentda ana igna olib, shun joyildi. Keldi, keyin bu yerda jiyanim aytdi shu yoqda sudirgi bor dedi qalim yo'q dedim otim keyin so'kdi keyin pul berdi shundan keyin buyog'i kelyapman 2020-yildan beri shu yerda davolanyapsizlar rossiyada bir o'ris aytgan ekan shu yerda shunday bir doktor bor davolayapti shundaylar degan ekan rossiyadagi ruslar sizlarga shu yerda maslahat bergan biz jiyanimga xabar jiyan keyin aytib xabar qilib shu sabab keldik mana davolashimiz yaxshi gapiryapti sal bor lekin tilda bor bir sa to'xtab qoladida bitta kelmay qoladi endi bo'ladi xudoga shukur jon omon qoldi tilga kelmay qoladida indamay turaman keyin hozir sudirgilaringiz qanaqa bormi yo yo'qmi uch yarim yildan beri yo'q uch yarim yildan demak o'zi kelganingizga to'rt yil bo'ldi shu bir kelib doim ichida o'qib sudirga yaqinda buyrog'im og'ridi Ovoz shu nol ortada anada bandada shu yerga keldim buyurib keldidan keyin ukam urdi bandaga bordi buyurib ikkita tosh bor dedi keyin oldi bunam hech bo'lmaa keyin bora suvni ichib shu bila bitta ham qolmadi shu yerdagi suvni ichib u yoqda surxondaryoda urunbuloq degan turpansaa surxondaryo chegarasida buloq bor shuni buyrakda toshlar tushiradida shu suvni shuni ichib tushunarli bu yerda nechida qanaqa tog'da bir joy bansa bor ekanku sanatoriya toza havo bu yerda jalilovda tabiiy dorilardan qaysilarini ichyapsiz hamma ichyapman
o'zingizda yaxshi natija sezganlaringiz qaysilari? Yo, ana karimdan ber, yana. Yo, tabiiy dorilardan, kukun dorilardan. Yo. Azim tugadi. 3 oy bo'ldimi? 5 oy bo'ldi, tugadi. Ukam pul apmagan. Tugadi dedi, keyin belsanova foydaga mindik, ketdik. Buni pankera rayt sabr marhamlardan ichyapsizmi? Zo'r, hammasi zo'r. Hammasi. Ichyapsizmi? Ha. Tushunarli. Demak, shularni ham ta'sirini sezdingiz o'zingizda. Demak, tushunarli. Sizga sog'liq tilaymiz, salomatlik tilaymiz. Sog' bo'ling doimo. Bizni ko'rib, kuzatib borayotganlar ham ushbu akamizning haqlariga chiroyli duo qilib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Barcha sog'-salomat bo'lsin deymiz. Hech kim kasal bo'lmasin. Aytamiz. Kasallarning dardiga o'zi shifo bersin. Va agarda kimningdir yaqinlaridan, tanishlaridan shu kabi kasallik bilan, xastalik bilan og'riyotganlar bo'lsa, bizning klinikamizga, sog'lom turmush klinikasiga, doktor Jalilovga murojaat qilishingiz mumkin. Shu yerdan shifo topib ketishingizga biz ham tilakdoshmiz. Sizlarga ham rahmat, sog' salomat bo'linglar.